Amerika manzaralari dasturining bugungi sonida. Grin karta nima? Lotereyachi. Saylovoldi karikaturalari va filmlar. Texas shtatidagi o'zbek oilalari. Ipak yo'li festivali. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Amerika ovozi televideniyasining Washingtondagi studiyasida Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Qo'shma Shtatlar xalqi va hayoti, tashqi siyosat va global mavzular haqidagi ko'rsatuvimiz yana huzuringizda. Har yili dunyo bo'ylab millionlab odam AQShda doimiy yashash va ishlash huquqini qo'lga kiritish uchun Grin karta lotereyasini o'ynaydi. Ammo ular orasida omadi chopganlar juda kam. Dasturda yutmaganlar qayta ishtirok etishi mumkin. 2014-yil uchun Grin karta tanlovi 2-oktyabrda boshlandi. Bir oy davom etadi. Behzod Muhammadiy bu borada ma'lumot beradi. Rozbi Mazhari bu borada omadi chopganlardan. U AQShga Grin karta dasturi orqali 1999-yilda kelgan. I was in military service actually. O'sha paytda harbiy xizmatda edim. Bir kuni singlimdan xat oldim. Menga darhol qo'ng'iroq qil deb yozibdi. Singlimga telefon qilsam, u menga yangilikni aytdi. Turli millat vakillari uchun migratsion vizalar, xalq tilida esa Grin karta deb ataladigan bu dasturda dunyoning ko'plab o'lkalaridan xorijiy fuqarolar ishtirok etadi. Ular orasida o'zbekistonliklar ham bor. O'tgan yili jahon bo'ylab 55 ming Grin karta uchun 8 million kishi qatnashgan. Grin karta dasturiga hujjatlarni topshirish internet orqali amalga oshiriladi. Natijalarni ham kelasi yilning may oyida internet orqali bilsa bo'ladi. Hozir biz tashkil etgan tizimda ishtirokchi hamma narsani o'zi qiladi. Kimlargadir pul to'lab vositachilar orqali hujjat topshirishga hojat yo'q. Natijani ham o'zlariga berilgan maxsus raqam orqali aniqlashadi. Tanlov natijalari e'lon qilingach, biz ulardan yana saytga kirib o'z anketalarini tekshirishlarini so'raymiz. O'zbekiston uchun har yili 4000 atrofida o'rin ajratiladi. Grin karta dasturida ishtirok etmoqchi bo'lganlar AQSh davlat departamentining rasmiy veb sahifasi orqali hujjat topshirishlari mumkin. Anketani to'ldirish yo'l-yo'riqlari turli xorijiy tillarda, xususan o'zbek tilida ham mavjud. Washingtondan Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi televideniyasi uchun.